Assalomu alaykum qadrlagan qadrdonlarim. O'tmishdan so'ng g'oyibona uchrashib turganimda g'oyat xursandman. Mana bugun yana bitta savolga javob beramiz. Albatta, avvalambor sizlardan har doim bog'liq qonuni bor, berish va olish bor. Albatta sizlardan bitta like iltimos qilaman. Bu foydali bo'lsa, like bossangiz, albatta boshqalar ham ko'radi va o'ziga foydali bilimlarni ular ham kimdir olsa, savobi sizga ham tegadi. Shuning uchun ham like bosishni va albatta o'zingizning savolingizni beringlar. Bizning savolingiz bitta savolingizga javob bersam, qanchadir insonlarni ularni ham o'sha o'ziga kerakli foydali bilimni oladi-yu va ularning muammosi yechilsa, savobi albatta sizlarga yetadi. Endi bugun yana qiziqarli, juda ham ommabop, juda ham chiroyli savol kelgan. Bu savolga bugun men javob bermoqchiman. Assalomu alaykum, marhaba opa. Men juda ham pullar ko'p sarflar ekanda va pul saqlashni bilmayman. Qanday qilib pul saqlashni o'rgating deganda, qanday qilib pul saqlashim kerak deb aytgan ekan. Bu savolga javobim men sizlarga juda ham ajoyib sizga aytmoqchiman. Men mana kitoblar o'qib, bilim olib, qandaydir rivojlanib kelyapman. Mana Allohga shukr, mana ko'ryapsiz, Said Muttafaqgacha mana kitoblar keldi, to'plamlar keldi. Juda ham mana boy va Robert Kiyosakining kitobi Boy bo'l va nima va mana Body Shofer Robin Sharmaning super hayot, masalan mana Body Shoferning va Brain Trace'larning juda ham avto kitoblari ham juda ham o'qiyman. Bu kitoblarni o'qiganimdan keyin tushunib yetdimki, har bitta boylar, millionerlar, hattoki naqa borku, John Rawls ham o'sha milliarder Rawls naqa borku, o'sha nima milliarder ham, hatto milliarderlar ham, boylar ham, hammasi, har bitta inson, har bitta millionerlar, har bittasi pulni saqlashni o'rgangan. Hattoki mana kitobni o'qigan bo'lsak, Vavilonlik millioner degan boy degan o'sha kitobni o'qisak ham, ular asal qulchilikdan millioner bo'lgan. Albatta ular qanday qilgan? Albatta bitta o'sha mening Robert Kiyosakining 3 sandiqcha degan nimasini o'qigan edim. Kitobda bor 3 sandiqcha degan taktikasi, qoidasi. U qanaqa? 3 ta sandiqcha, 3 ta nima olasiz, 3 ta kasacha olamiz. Menda shunaqa narsa bor. Mana o'sha pul saqlash aybida 3 ta qilgan edim, lekin buni keyin o'qidim. O'sha birinchi sandiqcha bu mana yo'qi, ochilmaydi. Bu meni kelajagim uchun deb aytganman. Bu saqlovchi sandiqcha bo'ladi. Men bunga kelajagim uchun, o'sha o'zimni kelajagim uchun men bu pulni saqlayapman. Bu ochilmaydi. Bu sandiqchani hatto mana Kiyosaki, Senor davlat aytganki, bu sizning kelajagingiz uchun sarmoya, buni ishlatish mumkin emas. Bu o'sha oltin tuxum qo'yadigan bu tovuğimiz. Bu oltin tuxum qo'yadigan tovuğimiz. Bunga ishlatish mumkin emas. Buni faqat saqlovchi, buni faqat to'plashga, bunga solish kerak. Buni olish mumkin emas. Birinchi bizning nimamiz. Ikkinchisi, mana bu mana ikkinchi qilganman. Bu sarmoya kirituvchi nima? Bu sarmoya kirituvchiga men misol uchun buni mana hajga boraman deb olganman, haj so'rayapman. Bu nima uchun kerak? Bu sizni o'qish, bilim olish uchun kerak, qandaydir sarmoya uchun kerak, qandaydir misol uchun o'zingizni sayohatga chiqishingiz uchun kerak. Shunaqa uchun pul to'plash kerak. Inson pul saqlasangiz bo'ladi. Qanday sayohatingiz uchun, bilimingiz uchun, qandaydir yana o'sha bir biznes qilishingiz uchun pul saqlash bo'ladi. Va albatta 3-sandiqcha aytgan, 3-sandiqcha 10% har doim xayriya deb aytgan. Mana xayriya bu, mana o'qiyapmiz bu nimasi boshqalarga, mana bu xayriya deylik. Mana xayriya bu ochi bo'ladi. Xayriya, misol uchun har oyi 10% bunga solib borish kerak, xayriya qutisi. 3 ta quti bo'lar ekan. O'sha har bitta millioner boylar ham 3 ta quti qilganlar. Endi buni qanday qilish kerak bilasizmi? Ko'pincha aytishim, buni qanday qilaman deb aytishingiz kerak. Buni o'zim ham avvallari qanday qilaman, men shu kitoblarni o'qish boshlaganimda, yo'q audio kitobda eshitganimda, ha, Said Muttafaq pulni saqla, Brain Trace pulni saqla, Body Shofer pulni saqla,
kelsak ham pulni saqlaydi. Buncha pulni qayerdan saqlayman? O'zim oy misol chetda bo'lsam ham oyligimni olaman, kredit beraman, bolalarimga beraman, o'qishga beraman, nima qilaman, boshqa admenlarga beraman. Shunaqa pulim uchma-uch, pulim hech yetmaydi menga. Hech mana eng manga og'ir narsa bo'lgan shu pul saqlash degan narsa menga uchun juda ham og'ir. Men ularni bilasiz, har bitta aytgan ishni qilganman. O'zim aytganman, hamma ishni qilding marhamat, bitta narsa qol deganman. Bitta narsa pul saqlashni o'rganasan, sen super bo'lasan deganman o'zimga. Lekin qanday pul saqlashni bilmaganman. Nima uchun? Chunki men har do'lji deb masalan bolamga berishim kerak, ota-onamga berishim kerak, unda deganman. Bilasizmi, pul saqlashning eng bitta sirini aytaman sizlarga. Endi buni kim qanday tushunadi? Men o'zimni hayotim, o'zim tajribamdan kelib aytaman. Misol uchun bu haqiqat, chunki o'ng'osida ishlovchi psixolog bo'lganim uchun, kitoblarni o'qib bilib olganim uchun bu tushunib yetdim. Misol uchun hech kimga do'lji emas. Haqiqatdan majbur emasmiz. Men o'zim misol uchun bolalarimga do'lji, majburman, berishim kerak. Ota-onamga do'lji, majburman, berishim, singillarimga do'lji, berishim kerak degancha ular qurbon obrazi, men o'zim qutqaruvchi bo'lib qoldim. Men qutqaruvchi, men ularga berish kerak, farzandimga berish kerak, ota-onaga berish kerak, singilga berish kerak, qo'sh bunga berish kerak, unga berish kerak. Bu bizlar qancha berish kerak, ular ham olyapti, beryapmiz, lekin ular biz o'ng ostimiz, mana bu miya o yo borliq bilmaydi, olish berish, u farzand borliq bilmaydi. Sizning farzandingiz kim? Farzand borliq shunaqa narsa biladiki, erkak va ayol ikki shaxs bo'ladi. Erkak va ayol, hattoki ikkinchi shaxs, ikkinchi nimani bilmaydi ular. Ular faqat sizni biladi, meni biladi. O'ng osti faqat meni biladi. Men misol uchun mana bu oyligimni oldim, balam uchun berishim kerak desam, bu уже meni o'ng ostim, bu qutqaruvchi, meni balam жертва bo'lib qoldi yoki ota-onam жертва bo'lib qoldi. Misol aytaman-da. Shuning uchun ham keyin aytdim, qanday qilsam, men shuning uchun bo'lmaydi. Keyin o'ngim ishlab ketdi. To'xta dedim, sen o'sha farzandingga beryapsan. Sen ular qurbon obrazi, sen qutqaruvchi. Bermasang nima bo'ladi? Masalan, bermadim. Bu oy bermasam nima bo'ladi? Meni farzandlarim mendan voz kechadi. Ota-onam mendan voz kechadi. Misolda endi o'zim shunday deb tushundim. Yo'q, voz kechmaydi. Nima qilishim kerak? Demak, uni men должен emasman. Men ularga должен emasman, lekin men ularga ehson, как xayriya, как bolalarimga 10%ligimni beryapman deb tushundim. O'ng'osini tushunib, ota-onamga har oy masalan men o'zim ichimdan, ko'nglimdan chiqarib 10%ligini onamga beray deganda, shunaqa xayr baraka keldi. Qo'yil qoldim. Oldindan berasizmi onamga? Lekin bu menga xayr baraka kelmasdi. Qachon men onamga berayotgan pulimni, tak onamga 10%likni beryapman deb o'ng'osimga ko'rsatib, ota-onamga o'sha 10%likni xayriya uchun insonda beryapman. Shuning uchun men hali u yerda zapasnoy pulim yo'q. Aslida xayriya boshqa qilish kerak-ku. Lekin meni pulim yo'q-ku. Boshlanishiga men shunday boshlaganman. Mana bu ota-onamga, farzandimga men ularga должен emasman. Men ularga beryapman. 10%ligimdan beryapman deb o'rganishim uchun boshlanishga shunday qilganman. Va men o'rgandim. Men albatta buni boshqalarga ham berishni o'rgandim. 10% boshqalarga beraman, lekin shunaqa xayr va baraka keldi, shunaqa boshqa xil bo'ldi. Balalarim ham jертва roldan o'tdi. Men ham o'zimni qutqaruvchi roldan yo'qolma bo'ldim. Endi men ularga 10%lik beryapman deb o'zimni ko'rsatgan uchun ular avtomatik boyagi bo'ynimdagi og'riqlarim ketdi. Nima uchun? Bo'ynimdagi yuk ketdi. Men u yuk meni og'ir yuk bo'lib sog'lomsiz qilar ekan. Demak, siz ham ana shunday menga o'xshab shunday qilsak bo'ladi. Boshlanishi kerak. Kimda kim hali qila olmayman degan inson shunday menga taktika qilsangiz bo'ladi. Misol beryapsiz birovga, bu narsa 10% beryapman deb tushuning. Misol uchun singilingizga pul beryapsiz, bu kishi beryapsiz, 10% beryapman, xayriya uchun beryapman deb o'ng'osingiz. Shartda unga aytish, o'zingizga ayting. O'sha xayriya uchun beryapman. O'zingiz bilsangiz bo'ldi. Shart emas. Ana shu paytda sizda qandaydir borliq shunaqa, demak bu beryapti-ku, beryapti shu ham. Farzandimga beryapman, ota-onamga beryapman. Men borliq qonun buzmayapman-ku, balansni buzmayapman-ku, beryapman-ku. Lekin men o'sha paytda qanday deb beryapman? Men должен deb beryapman. Borliq aytib должен. Men qurbon. Keyin men nima qildim? Men beryapman, borliqqa beryapman va olyapman. Bu yerda nima beryapti? 10% beryapman bo'lyapti. Ana shu paytda menda qanday balans nima bo'lib, menga xayr baraka kelib, qanday oyliklari, maoshlarim oshyapti, qayerdan boshqa yerdan menga pul kelishib boshladi. Bu balans bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Siz ham shunday qilib ko'ring-da. Juda ham ajoyib ishlaydi va albatta o'zingizga ana shunaqa 3 sandiqcha nimasini pul sarflab, o'zingizga nima sayohatingiz uchun qilsangiz ham bo'ladi. Farzandlar o'zingizning kelajagingiz uchun ham pul saqlasangiz bo'ladi. Bu uchun albatta siz ana shunaqa balansni buzmaslik kerak.
Barchangizni yaxshi ko'rish va foydali bo'lsa like bosinglar va albatta yaqinlaringizga jo'natinglar.